Mana qarang, kattaligini qarang. Voy, menga qara, bu dunyo restorani bu, katta patta qilmagin, tushundingmi? Qo'limni so'ramoqchimanda, bu uchidan olib qo'yasiz. Rahmat, rahmat. Bitta barmog'im shundoq qilishim bilan ashulani boshlaysiz, xo'pmi? Bitta repetitsiya qilib olaylik. Shubhali pari, shubhali pari, kimning dilbari? Gar bo'yanmasa enamdan qari. Va aka, романтичный bu. Yaxshi keldinglarmi? Keling, keling, marhamat. Qani, o'tiring, o'tiring. O'tiringlar. Nima turibsizlar, o'tiringlar, uyalmanglar. Feruzaxon, bilasizmi, sizni birinchi marta ko'rganimda yuraklarim qanaqa ovoz chiqargan. Bu chiroyingizni ko'rib birinchi marta nima degim kelgan, bilasizmi? Voy, jonimni qaraman, jonimni. Jonim. Dunyo restoranida-chi, ovqatlarni yo'l urar ekanmi? Xullas, sizga aytadigan gapim. Bir qiz meni maftun etdi nozi bilan. Iboli xayoli shirin so'zi bilan. Qalbimga o't solib. Ey! Nalavachaning aka, molmisiz? Odam gaplashib o'tiribdi. Befarosat. Nima deyotgandingiz? Man ham shuni aytamanda, shunaqa ham mol bo'ladimi? O'chir.